men mashina hozir sizlarga juda ham qiziqarli o'yinlar bilan birini o'rgataman. Bunda bolalar ikkitadan bo'lib turib olishadi va qo'llarini qattiq ushlab olishadi va men bergan buyruqlarni bajarishadi. Masalan, o'tiringlar, yuringlar, kaptokni otinglar, arqonchani bog'langlar, qog'ozni kesinglar. Kaptokni otinglar deydi. Qaysi juftlik buyruqni bekamikoz bajarsa, o'yin g'olibi bo'ladi. Bajara olmagan juftlik esa o'yindan chiqib turadi. O'yin shu tariqa davom etadi. Landi, landi! O'yin boshlandi! O'yinimiz tushunarli bo'lsa, boshladik. O'tiringlar. Yuringlar. Kaptok yo'q, turib. Kaptokni otinglar. Qog'ozni kesinglar. O'tiringlar. Arqonchani bog'langlar. O'tiringlar. Kaptokni otinglar. Qog'ozni kesinglar. Arqonchani bog'langlar. Sakranglar. O'tiringlar. Qog'ozni kesinglar. Arqonchani bog'langlar. Arqonchani bog'langlar. Achingizni o'ringlar. O'tiringlar. Sakranglar. O'tiringlar. Turib aylaninglar. Munira bilan Dildoralar o'yindan chiqib turishadi. O'yinimizni davom ettiramiz. Boshladik. Turinglar. Yuguringlar. O'tiringlar. Turinglar. Chachingizni o'ringlar. Sakranglar. Aylaninglar. O'tiringlar. Qog'ozni kesinglar. Arqonchani bog'langlar. O'tirib aylaninglar. Samira va Muslima o'yindan chiqib turishadi. O'yinimizni davom ettiramiz. O'tiring. Turib aylaning. Qog'ozni kesing. O'tirib arqonchani bog'lang. O'tirib sochingizni o'ring. Sakranglar. Endi bir oyoqlar. O'tirgan holda qog'ozni kesinglar. O'tirgan holda sakranglar. Turib aylaninglar. O'tirib aylaninglar. Mufida noto'g'ri bajargani uchun uning juftligi o'yindan chiqib ketadi. Bugungi o'yinimiz g'olibi Sharofatxon va Ziyoda. Biz esa o'yinimizni yana davom ettiramiz. 1, 2, 3 boshladik. Qo'lingizni yelkangizga qo'ying. O'tiring. Sakrang. Bir oyoqda sakrang. Qo'lingizni belingizga qo'ying. Sakrang. Bir oyoqda sakrang.
o'tiring. Ziyoda va Dildora qo'llarini qo'yib yuborganlar uchun o'yindan chiqib turishadi. Turib oling. Bir oyoqda sakrang. Qo'lingizni boshingizga qo'ying. Munira va Sharofat o'yindan chiqib turishadi. O'tirgan holda qo'lingizni yerga qo'ying. Sochingizni o'ring. Turib sakrang. Bir oyoqda. Nariga misada? To'xtang. Kaptokni oting. Aylaning. Arqonchani bog'lang. Qog'ozni kesing. To'xtang. Yuguring. Yuring. Joyingizda yuring. Ikkala qo'lingizni boshingizga qo'ying. Tabuqda. O'tirib aylaning. O'tirib sakrang. O'tirgan holda yuguring. O'tirgan holda sakrang. O'tirgan holda sochingizni o'ring. Qo'lingizni belingizga qo'ying. O'tirgan holda. Qo'lingizni boshingizga qo'ying turgan holda. Turgan joyingizda aylaning. Turgan joyingizda aylaning. Qo'lingizni boshingizga qo'ying. O'tiring. Yuring. Turing. Aylaning. Yuring. Yuguring. Bir oyoqda sakrang. Keyingisida. To'xtang. Demak, bugungi o'yinimiz g'oliblari ikkala juftlik. O'yinimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, yana Bolajon kanalida qoling va maydonchamizda biz bilan qoling. Yana ko'rishguncha, xayr!